Qorin sochamiz. Bu safargisi boshqacha bo'ladi. Yo'limdan chiqqan qorni bor insonni вообще xursand qilamiz. Просто qornilar ham bo'lishi kerak. Qorin solgan ekansiz. Ay, qornilar ham bo'lganda shu bo'larlar. Katta qorni katta odamga berib yuboraman. Mana qorni katta bakilaydi. Akadan ham kattasi bormi? Mandan kattasi. Aka, akam qorni katta ekanmi? Aka, qorningiz брат katta ekan baribir. Bormi akamizdan katta? Qarang. Kelinchi aka? Yo'l katta ekan, akaniki baribir. Rozi bo'lsa sizga ham yo'q. Mayli aka, sizga beraman. Siz bering. Bu aka Novesi klinikasi tomonidan kimni qornida sport zaliga borishga vaqti bo'lmasa, klinikaga borsa, shu qornini 2 oyda shu yo'qotib qo'yadigan klinika nomidan Qarang, qattiq xo'rray tortadiganlarga yo'qmi bu? Topamiz xo'rda. Andijon bitta boru, shuni oldida yangi dizaynerga tushgan mana. Bu sizga aka, oila davrasida olasiz, hamkasb bilan maza qilib ber. Rahmat. Vadilga qatnaymiz. Vadilga qatnaysiz. Farg'onalik. Farg'ona Vadil akalar, от души. Layk olma. Instagram bormi aka? Akamiz bizga obuna bo'lmagan ekan, lekin akamiz o'sha haqiqiy samimiy insonligi uchun hozir obuna qilib qo'ydik mana. Sizlar ham hozir bizga obuna bo'lib qo'yinglar. Sog' bo'ling. Qorni bu katta, eng yaqin do'stlarga hammasiga layk bosib yuborib qo'ying. Rahmat barchaga.